Xo'p, akalar, yangiliklarimizdan ikkitasi birda набор imizdan Rista firmasiniki kelgan, быстрый zaryadkalari bor, oddiy zaryadka emas. Batareykалari baquvvat, kattagina, ancha vaqt ishlab beradi. Xo'p. Болгарка miz hamma komplekti bor набор ida. Bemalol, мощность вообще zo'r. Uch xil rejimga qo'yib ishlatsanglar bo'ladi. Sekin, tez, o'rta, bemalol hammasida ishlab beradi. Xo'p, шуруповёрт imiz batareykasi bir xil, ikkalasini ham ikkita batareyka bor. Komplektda саморез bemalol размер larini qo'yib ishlatsanglar bo'ladi. O'zi qaytaradi, taxtani teshib ketmasligi uchun mo'ljallangan. Buni bemalol urib, молоток rejimini qo'shib ham ishlatsanglar bo'ladi. Mana urib teshib beradi, tesha olmagan joylariga. Xo'p, kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqishlaringiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz mavjud.